Tinch va yam-yashil o'rmonda atrofini o'rganishni yaxshi ko'radigan, ko'zlari yaltirab turgan kichkina tulki yashardi. 2. U yumshoq maysalarda kapalaklarni quvishni, sakrashni va oltin quyosh nuri ostida quvonib kulishni juda yaxshi ko'rardi. 3. Bir yorqin tongda yugurib ketayotib, u pastida kichkina qorong'i teshigi bo'lgan toshli tepalikni ko'rib qoldi. 4. O'sha teshikdan esayotgan salqin shabada uning burnini qitiqlab, uni yanada qiziqtirdi. 5. Bu yerda nima yashiringandir, deb o'yladi kichkina tulki dumini qimirlatib. 6. U ehtiyotkorlik bilan mayda qadam tashlab yaqinlasha boshladi. Orqasida yumshoq dumchasi quvnoq tebranar edi. 7. Kichkina, ammo jasur yuragi bilan tulki sirli go'rga yolg'iz o'zi kirib bordi. 8. Yalt. To'satdan go'r devorlari mayda yulduzchaday porlab turgan kristallarga o'xshab yoritila boshladi. 9. Tulki ichkariga yanada chuqurroq yurib, ko'zlari hayrat va qoyil qolishdan kattalashib ketdi. 10. Ko'p o'tmay, u go'rning o'rtasida moviy nur sochib turgan sehrli hovuzni topdi. 11. U panjasi bilan suv yuzasiga engilgina tegdi va mayda yaltirab turgan to'lqinlar raqsga tushdi. 12. U to'lqinlar butun go'r bo'ylab yulduz nuri kabi tarqalib ketdi. 13. Hayajon bilan kichkina tulki porlab turgan mo'jizalar tunneli ichiga yanada chuqurroq yurdi. 14. Atrofidagi kristallar tobora yorqinroq chaqnab, go'yo tirik kamalak ranglariga o'xshardi. 15. Go'rning aynan markazida esa bitta maxsus kristal hammasidan ham ko'proq porlab turardi. 6. Tulki unga ehtiyotkorlik bilan yaqinlashdi va kichkina panjasi bilan sekin tegdi. 17. Birdan butun go'r sehrli yorug'lik bilan portlab, kamalakning barcha ranglarida porladi. 8. Kichkina tulki yumshoq dumchasini tez-tez silkitib, quvonch va hayajon bilan to'ldi. 19. U tosh polga faxr bilan o'tirdi va atrofidagi kamalak nurlariga qoyil qoldi. 21. Ozdan so'ng u burilib, sekinasta go'r kiraverishiga qarab yurdi. 21. Tashqarida issiq quyosh uning yorqin toq sariq mo'ynasiga tegib, uni yanada ko'proq yoritdi. 22. Uning butun yumshoq tanasida xuddi yulduzlar tushib qolganday mayda chaqnashlar porlab turardi. 23. U sehrli go'rga yana bir marta qarab, o'zidan baxtiyor jilmaydi. 24. Keyin kichkina tulki quvonch bilan yashil o'rmon yo'li bo'ylab chopib ketdi. 25. U osmonga baland sakrab, yana rang-barang kapalaklarni quvib o'ynadi. 26. Baland soyali daraxt ostida tulki biroz tinchib dam oldi. 27. Qushlar va sincaplar uni qiziqib, yaltiragan ko'zlar bilan kuzatib turishdi. 28. Kichkina tulki gurur bilan tik turdi, go'yo endi yangi jasorat nuri unga tegishli edi. 29. U baland yashil maysalar orasidan yugurib, o'zini quvnoq, erkin va hayotga to'la his qildi. 30. Shu tariqa kichkina tulki xursandchilik bilan yangi sarguzashtlarga tayyor holda yo'lga chiqdi.